siz bemalol bu biznes orqali uyda o'tirasizmi, qo'shimcha ish sifatidami, har qanaqa holatda boshlashingiz mumkin. Va eng muhimi, tadbirkor bo'lishingiz yoki avlodingizda kimdir bu biznes bilan shug'ullangan bo'lishi yoki umuman savdodan xabaringiz bo'lishi shart emas. Qo'rquvlaringizni asosiy hal qilib beradigan narsasi bu tashqi omillar. Men har doim har bir insonga bitta sohaga kirayotganda qo'rquvlarni yengish uchun va eng keragi o'xshaydimi, o'xshamaydimi, pulimni yo'qotib qo'ysamchi, agar pulimni yo'qotib qo'ysam nima bo'ladi degan savollariga bitta javob beraman. Har doim siz o'zi aslida bu biznesga nima uchun kirmoqchisiz? Mana shu savolga javobni o'zingiz bilan birgalikda javobini topib oling. Javob topish uchun birinchi o'rinda odam qo'rqayotgan narsasi bilan yuzlashish kerak. Agar siz o'xshamasachi deb o'tiradigan bo'lsangiz nima bo'ladi? Shunchaki vaqtdan yutqizasiz. Vaqtdan yutqizish sizga har doim qimmatga tusha boshlaydi.